Assalomu alaykum hammaga. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda bitta video tarqalib ketdi. Bu ancha yillar oldin bo'lgan voqea. U paytlarda men kira qilib yurardim. Mashinam arenda edi. O'sha paytda gay xodimni to'xtatganlarida men asabiylashib, mingta fikr, mingta xayol, pul topishingiz kerak. Uning ustiga oddiq kuni bo'lgan. Men eslayman, esladim bu videoni. Oddiq kuni bo'lgan. Okay, remen taqoy, yoz qo'yib ola qoling shuni. Iltimos. Samki asabiylashib ketganman, yo deganlarida asabiylashib ketman, remingga ham yozib oling. Litsenziyam ham yo. Ichganman uni ustiga yozib oling deganman. Hozir o'tirib shu videoni ko'rib esladim. U paytda body kameralar bo'lmasdi, telefonni gayi xodim cho'nchagiga solgan edilar. Endi yillar o'tib, hozir shu meni tarqadi bugun. Endi o'sha paytda yosh bo'lganman, qiyinchilik bo'lgan, asabimni jila olmayam, ishla olmayamman. Bugun ko'ryapman, bekor shunaqa bo'lgan ekansan, Sanjar. Hozirgi, mana hozirgi to'xtatgan gay xodimlari assalomu alaykum. Nima narishinda yo, proverka dokument yoki remen taqmayapsiz? Bo'ldi, uzr, ming bor uzr. Deyman, hozirgi Sanjar Pardayevni to'xtatgan gay xodimlari bilishadi, qanaqa muomala qilishimni. Bu videomda men noto'g'ri tushungan, bu qo'pol bola ekan, bu yaxshi bola emas ekan degan odamlardan uzr so'ramoqchiman. Gay xodimlari, shu organ xodimlari, men noto'g'ri tushungan hammadan uzr so'rayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Lekin to'g'risini aytaman, bu videoni ko'rib men o'zimdan o'zim xafa bo'ldim. Sizlar xafa bo'lmanglar. Sog' bo'linglar.